G'afur G'ulom. O'zbek adabiyotining yirik namoyondasi, O'zbekiston xalq shoiri, akademik G'afur G'ulom hayoti va ijodi to'g'risidagi umumiy ma'lumotni siz avvalgi sinflardan yaxshi bilasiz. Shunday bo'lsa-da, bu ijodkor tarjimai holiga oid ayrim tafsilotlarni eslab o'tsak foydadan xoli bo'lmaydi. Jahon va milliy adabiyotimiz tarixini kuzatib, bir qonuniyatni o'zingiz uchun kashf etgan bo'lsangiz ajab emas. U ham bo'lsa, aksariyat ijodkorlar adabiyotning muayyan bir yo'nalishidagi ijodiy yutuqlari bilan ko'proq davruq qozongandir. Ya'ni, kimdir she'riyatda, kimdir nasrda, boshqa bir ijodkor esa dramaturgiyada ijodiy qanotlarini keng yoyadi. Xuddi shu tufayli ham Lev Tolstoy, Fyodor Mikhaylovich Dostoyevskiy, Abdulla Qodiriy, Abdulla Qahhor deganimizda ko'z oldimizda epik, ya'ni nasriy janrlar ustalari namoyon bo'lsa, Sergey Yesenin, Abdulla To'qay, Usmon Nosir, Hamid Olimjon nomi tilga olinganda beixtiyor she'r musiqasi qulog'imizga chalinadi. G'afur G'ulom misolida esa bu yozilmagan qonuniyatlarning har doim ham amal qilavermasligiga guvoh bo'lamiz. Ya'ni G'afur G'ulom ham she'riy, ham nasriy janrlarda birdek muvaffaqiyat bilan qalam tebratadi. Har ikki yo'nalishda o'zidan nodir namunalar qoldiradi. Ayniqsa, ikkinchi jahon urushi voqealari, ko'rgiliklari G'afur G'ulom qalbida o'chmas iz qoldiradi. Agar u birinchi jahon urushi yillarida bolaligiga borib, urushning butun dahshati va asoratlarini to'liq his qila olmagan bo'lsa, yangi urushni va uni qo'zg'alonlarini ijodkor o'zining shaxsiy ashaddiy dushmani deb biladi. Shu yillari shoirning Sen yetim emassan, Oltin medal, Kuzatish, Vaqt, Sog'inish, Bizning ko'chada ham bayram bo'lajak, Men yahudiy singari tom ma'nodagi mumtoz she'rlari dunyoga keldi. Shoir urush yillarida yozilgan she'rlar jamlangan Sharqdan kelayotirman to'plami uchun 1946-yilda davlat mukofotiga sazovor bo'lgandi. Shukurki, bugungi yurtimiz tinch, ko'nglimiz xotirjam. Alloma G'afur G'ulomning haroratli da'vati esa o'z ahamiyatini, dolzarbligini zarracha yo'qotgan emas. Dunyo hamjamiyatiga bag'rini keng ochayotgan barcha sohalarda dunyoning eng ilg'or mamlakatlariga bo'ylashish yo'liga kirgan mamlakatimizga qanchadan qancha olim va injenerlar, diplomat va agronomlar kerak. Ular esa xuddi sizdek zamonaviy sinf xonalarida O'zbekning minglab shahar va qishloqlaridan yetishib chiqadi. Ona xalqimizning barcha oqil farzandlariga aytadigan istagi esa o'zgarmay qolaveradi. Bilib qo'yki, seni vatan kutadi.